Zakot. Zakot dinimizning 3-ustuni bo'lib, Alloh subhanahu va taolo mol-mulklarni poklash va muhtojlarga yordam berish uchun farz qilgan. Zakot miqdori 2,5% bo'lib, u nisobga yetganda, ya'ni yetgan bo'lsa 85 gramm oltin qiymatiga teng va ustidan hijriy 1 yil o'tgan bo'lsa, ana shu mol-mulkdan beriladi. Zakot beriladigan mol-mulklarning turlari. Birinchisi pul, oltin va kumush. Ikkinchisi savdo mollari. Uchinchisi hosil va mevalar, agar nisobga yetsa albatta. To'rtinchisi chorva, ya'ni tuya, sigir, qo'y shartlariga qarab. Zakotning hikmati: nafsimizni baxillikdan poklaydi. Ikkinchisi, islom jamiyatida ijtimoiy yordam, birdamlikni ta'minlaydi. Va undan keyin yana hikmatlarni mol-mulkni barakali qiladi va ko'paytiradi. To'rtinchisi, biz musulmonlar orasida birodarlik va hamkorlikni kuchaytiradi. Birodarlar, zakot oddiy sadaqa emas, balki farz hisoblanadi. Uni bermagan odam gunohkor bo'ladi va jazoga tortilishi mumkin. Chin dildan zakot berish molga baraka olib keladi va insonni Alloh subhanahu va taologa yaqinlashtiradi. Alloh muvaffaq qilsin.